Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Men Nilufar Anvarovna, Registon o'quv markazi Universal filialining ingliz tili fani o'qituvchisiman. Sizlar bilan oliygohlarda tushayotgan original imtihon savollarini tahlilini ko'rayotgan edik. O'tgan safar 17 savolni birgalikda ko'rdik. Bugun yana yangi savollarni siz bilan tahlil qilamiz. Tayyor bo'lsangiz, boshladik. Demak, imtihon savollari 2024-yil. Savolga e'tibor bering. Since my sister is tired, I will do the washing up va ko'p nuqtalar. Ya'ni, opam yoki singlim charchagani sababli men washing up, ya'ni yuvish, tozalash ishlarini o'zim qilaman. O'zim qilaman deyishimiz kerak. Variantlar: himself, herself, yourself hamda myself. To'g'ri javob berdi myself bo'ladi, ya'ni men o'zim degan variant. Agar siz herself olib qo'ysangiz, qiz bolaga nisbatan uni o'zi qiladi bo'lib qoladi. Bizda esa u charchagan demoqda testimizda. Charchagani uchun o'zim qilaman deyishimiz kerak. Keyingi savol. Xo'p, 2024-yil imtihon savollari: The reduction in cost of something means, ya'ni biror bir narsaning narxini, demak, kamayishi nima deyiladi? Mana bu lug'atli savol ekan, nima deyiladi? Bill, receipt, discount hamda cash. Plus cash bu naqd pul, receipt esa chek, bill ham to'lov. Bu yerda to'g'ri javob discount bo'ladi. Discount bu chegirma. Ya'ni birorta narxda tovarni chegirmada sotib olsangiz, sizda demak the reduction of cost bo'ladi, ya'ni narxning tushishi bo'ladi, discount olgan bo'lasiz. Shuning uchun bu yerda to'g'ri javob discount bo'ladi. 3-chi savolimiz. 2024-yil imtihon savollari. She wishes she nimadir delete button when she was closing folder named urgent. Ya'ni u istardiki delete degan tugmani bosmaganida edi, deyapti. Qarang. Demak, u nimandir udalit qilib yuborgan, o'chirib yuborgan. O'sha narsani bosmaganida edi, deyapti. Variantlar: didn't press, will press, wouldn't press it, hadn't press it. Ko'pchilik bu yerda wishes'ga e'tibor berib, B variantni olib ketib qolishi mumkin. Do'stlar, biz sizlarga o'tgan safar, umuman oldingi darslarimizda wish haqida video tayyorlab taqdim qilgan edik. Biz wishda faqat o'tmish ishlatamiz. O'tmish gaplarni yo past simple yo past perfect ishlatamiz. Bu yerda lekin A javob xato bo'ladi, chunki agar o'tgan zamonni o'zini ishlatsangiz, past simple ishlatsangiz, perevodi hozirgiga teng bo'lib qoladi. Ya'ni hozir bosmasam bo'ladi. Bu bosib bo'lgan-ku, o'sha udalit qilib bo'lgan, delete qilib bo'lgan va o'shanga afsuslanib o'tiribdi. Bu holatda biz past perfect olishimiz kerak. Shuning uchun ham javob hadn't pressed bo'ladi. Ya'ni bosmaganida edi. O'sha urgent degan narsani ko'rib, papkani ko'rib bosib yuboribdi-da, o'sha narsani qilmaganida edi bo'ladi. Keyingi savolimiz: Malika moved new neighborhood va variantlar: So did Anwar, so was Nilufar, neither did John. Demak, Malika moved bo'lganda u ko'chdi, past simple, yangi mahallaga. Va qarang, moved bu past simple bo'lgani uchun bizda hech qanaqa to be kelmagani uchun B varianti chiqarib tashlaymiz. So was Nilufar degan variant to'g'ri kelmaydi. Neither did John esa, bu yerda neither biz gapimiz not gap bo'lganda ishlatamiz. Not gap bo'lsa, siz so emas, neither olishingiz kerak bo'ladi. Bizda esa oddiy gap. Shuning uchun bu yerda to'g'ri javob A variant bo'ladi. So did Anwar. Endi shunga o'xshagan boshqacharoq test tushishi mumkin sizga, baribir e'tibor berib qo'yasiz. Past simple kelganda biz past simple yordamchi so'zi diddan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Keyingi savolimiz. Demak, bu yerda savol esga kelmagan, lekin gapni boshi quyidagicha boshlanyapti. Either Nilufar yoki točka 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 qanaqadir ismda endi. Bu yerda Nilufarni biz variantga kiritganmiz. Xo'p, variantlar: nor, neither, or, also. Qoidani bilgan odamga testni bu tomoni ham kerak emas, to'g'risi. Either so'zi yo unisi yo bunisi degan variantda keladi. Biz either so'zini ko'rganimizda avtomat ravishda or so'zini ishlatishimiz kerak. Either or bilan bog'lanib keladi. Buni yodlab oling. Shuning uchun to'g'ri javob bu yerda C variant bo'ladi. Either Nilufar or yana nimadir narsa ketishi kerak. Keyingi savolimiz: John nimadir narsa running, that's why he's breathing deeply. John yugurib kelyapti, shuning uchun ham u chuqur nafas olyapti. Xo'p, variantlar: has been, had been, has hamda are.
Ar variantı çıxarıb aramız avtomat, çünki John bu birlik, ar gemidə. Headbin ham çıxıb getədi, çünki headbin 60, bizi gəpimiz hazırki zamanda tüzülgən. Endi, nəmə üçün has emas? Has gəgəndə biz filin üçüncü şəklini işlətəmiz. Bu yördə running var, running. Şunun üçün ham has been alışımız gerək. Yəni, been bosa ayıncı gələdi. İkinci savalımız, demək, Malika, bu yerda dostlar, savol protsentlar bilan aslida tuzilgan. Protsentlarni biz demak bu yerda o'quvchimiz eslamagan va muhimi grammatik struktura qolipini eslab qo'ygan. Shuni o'qib beraman, qarang. Malika worked in distributing paper nimadir točka točka as tutoring. Mana shu točka joylariga nima qo'ysak bo'ladi? A variantda as hardly, B variantda as hard, C da as the hardest, D da harder. O'zi bizga bu yerda protsentlar ham kerak emas. Agar grammatik qoidani siz yaxshi biladigan bo'lsangiz, shundoq qarab ham javob topishingiz mumkin. Bu yerda to'g'ri javob B variant bo'ladi. Birinchidan, hardly so'zi bu notga teng. Ya'ni hardly so'zini olishga ehtiyot bo'linglar. Agar uni olsangiz, gapingiz negativ ma'no hosil bo'lib ketadi. Zo'rg'a degani, arang degani. Uni chiqarib yuboramiz. Endi biz odatda as degan formulada, ya'ni as nimadir narsa as, to'g'rimi? Ikkita joyda as kelishi. U holatda biz sifat yoki ravishning oddiy darajasini ishlatishimiz kerak. Hech qanaqa daraja bo'lmaydi. Masalan, C variant xato bu yerda. Hardest bo'lmaydi, chunki orttirma daraja bo'lib qolgan. D ham qiyosiy daraja bo'lib qolgan. Bizga oddiy kerak, oddiy hardni o'zi kerak. Shunda as hard as, ya'ni B variant bo'ladi. Keyingi savolimiz, demak, identify that one that is wrong. Ya'ni gap berilgan va u gapda bittasi xato turibdi, o'sha xatoni toping deyishyapti. Okay, gapni o'qiyman. The National Gallery is known all over the world. The collection was began in 1842. Demak, Milliy galereya butun dunyoda taniqli, ya'ni hamma biladi uni. Bu yerda is known to'g'ri turibdi, do'stlar, chunki passive voice bo'lishi kerak va u jonsiz narsa, gapni boshida jonsiz narsa kelyapti, uni butun odam, butun dunyo taniydi, passive voice bo'ladi, is noun to'g'ri. All over the world degan gap ham to'g'ri, ya'ni butun dunyoda degan perevodga ega. Endi qarang, the collection was began. Mana shu joyda xato ketyapti. Bu yerda collection was, ya'ni o'tmish, was so'zi berilgan, okay, bu to'g'ri turibdi, chunki collection birlik so'z, collectionga o'tmishda was ishlatiladi. 42 yil haqida gap ketyapti, lekin xatoimiz began so'zida ketib qolgan. Biz passive voice'da fe'lning 3-chi shaklini olamiz. Begin, began, began. Ya'ni began u bilan yoziladigan variantni olishimiz kerak edi. Bu yerda esa sizga verb 2 berilgan. 4-chi so'zimiz xato turibdi, shuning uchun ham javob D variant bo'ladi. Ya'ni bizda qaysi so'z xato? To'g'ri xato va biz xato so'zi belgilashimiz kerak. Shuning uchun D variantini olasizlar. Ko'pchilik bu yerda 42-yil boshlangan past simple began bo'ladi, was bo'lmaydi deb, wasni chiqarib tashaganlar ham bor. Ya'ni mana shu joyda sizga bitta fishka aytib ketaman, ya'ni kalitma sizga bir yordam bo'lsin. Hech qachon sizga bu kabi testlarda o'zingizdan o'zingiz birorta so'zni chiqarib tashlay olmaysiz. Sizga bu uje berib bo'lingan. Siz uni yo almashtirishingiz mumkin boshqa bittasiga. Yokida bir strukturasini o'zgartirishingiz mumkin, lekin uni olib tashlay olmaysiz. Masalan, bu yerda voz so'zi bizga kerak emas deb uni chiqarib tashlashga haqqingiz yo'q. Naborot, uni o'zgartirish kerak. Lekin bu yerda voz'ga ehtiyoj yo'q, chunki to'g'ri turibdi. Bu yerda xato so'z 4-chi so'zimiz bo'ladi, ya'ni 3-chi shaklda bo'lmaganligi. Keyingi testimiz can nimadir use your phone. Eng oson test, men ko'rgan eng oson test mana shu. Can I use your phone? Ya'ni men sizning telefoningizni ishlatsam bo'ladimi? Bu yerda javoblar I, me, they, him. Avtomat ravishda siz A variantni olasiz. Chunki me bo'lmaydi, can me, they ularning, him uni, unga bo'lib ketadi. Men ishlatsam maylimi deganingizda can I bo'ladi. Xo'p, keyingi savolimiz. Main characters are usually introduced at of the story. Lug'atdan tushgan. Do'stlar, lug'at bilishingiz kerak. Asosiy xarakterlar bizga tanishtiriladi. Hikoyaning boshida deyishimiz kerak. Variantlar belong, earning, beginning, earrings. Javob beginning bo'ladi, ya'ni boshida. At the beginning of the story degan struktura bor. At the beginning of the story, ya'ni hikoyaning boshida. Keyingi savolimiz
Choose the synonym of the word wrong. Wrong so'zining sinonimini toping. Variantlar: correct, true, mistaken, right. Correct to'g'ri degani, true to'g'ri degani, right ham to'g'ri degani. Bizga sinonim kerak. Wrong xato, mistaken ham xato, yanglish degani. Demak, ikkalasi birga sinonim bo'ladi. Xo'p, demak, keyingi savolimiz: It's too late to make a change. Everything. E'tibor beringlar. It's too late to make a change. Ya'ni hamma narsani o'zgartirishga kech bo'ldi. Uje kech deyapti. Uje kech. Hamma narsa, demak, nima qildi? Has been arranged bo'ldi. Ya'ni rejalashtirib bo'lindi hamma narsa. Arrange rejalashtirish degani biror narsani rejalashtirish. Endi qarang, bu passive voice, chunki hamma narsa haqida gap ketyapti. Arranged olamaymiz, past simple bo'lib qolgan. Has arranged esa aktiv bo'lib qolgan. Aktiv bizga passiv kerak. Shunda A variant to'g'ri. Has been arranged. Xo'p, keyingi savolimiz. Cruel so'zini antonimini toping. O'tgan dars videoyimizda mana shu so'z, demak, savolni o'qib ketgandim, lekin variantlari yo'q edi. Mana bugun variantlarini topdik. Cruel so'ziga, demak, men aytgan edim o'tgan darsda ham, kind so'zi bo'lishi mumkin degandim. Mana variantimizda ham bor. Hurtful, kind, bad hamda harmful. Hammasi bu yerda ziyon, yomon degan ma'nolarni bildiradi. Bittagina kind mehribon degani. Cruelga qarama-qarshi bo'la oladi. Shunda B javob to'g'ri bo'ladi. Keyingi savolimiz: I go to work nimadir underground. Ishga boraman metro orqali. Metro orqali. Transportlarga biz by so'zini ishlatishimiz kerak, orqali degan ma'noda. Demak, bu yerda 10 ola olmaymiz. By underground deyishimiz kerak, qolgan variantlar to'g'ri kelmaydi. Keyingisi: I will call you after I nimadir my homework. Men senga qo'ng'iroq qilaman uyga vazifamni qilib bo'lganimdan keyin, tugatganimdan keyin. Will so'ziga e'tibor berasizlar. Will bor. Shunda biz A varianti chiqarib yuboramiz. Finished xato bo'ladi. Have finished bo'ladi bu yerda to'g'ri javob. Have finished bu demak nima tugatgan degani present perfectda. Demak, afterdan keyin will ham, would ham kelmaydi. S bilan D'ni chiqarib tashlaysizlar. Afterdan keyin biz will, would ishlatmaymiz. Xo'p, demak, keyingi savolimiz: Identify that one is wrong. Ya'ni boyagi xatosini toping degan gap. Ya'ni sizga gap beriladi, qaysidir biri xato bo'ladi, o'shani topishingiz kerak. Bu yerda gapni o'quvchilar to'liq eslab qola olmagan va boricha o'qiymiz. A long time ago when tobacco appeared. Bo'ldi. Mana shu joy bizga yetadi. Ko'p vaqt oldin, ya'ni bir necha muddat oldin, bir qachonki tobacco, ya'ni bilasiz, tobacco bo'lsa, sigareta turlari, adashmasam, paydo bo'lganda. Appear bu yerda past simple bo'lishi kerak edi, do'stlar. Appear emas, appeared bo'lishi kerak edi, ed bo'lishi kerak edi. Demak, bizda ikkinchi so'zimiz xato turibdi. Appear so'zi xato turibdi. Shuning uchun ikkini olamiz, B variantini olishimiz kerak bo'lar ekan. Xo'p. Keyingisini ko'ramiz. Demak, bu yerda, demak, do'stlar, notice savol tushgan. Notice savol haqida sizga ma'lumot berib o'tganman allaqachon, ya'ni qutu ichida sizga qandaydir bir ma'lumot berilgan bo'ladi. O'sha ma'lumotlarni o'qib, ya'ni logik, mantiqni ishlatib, oxirgi payt bilyapsizlar, faqat mana shunaqa savollar ko'proq tushyapti. Ya'ni mantiqiy fikrlash savollari. O'sha narsani ishlatib, to'g'ri variantni tanlashingiz kerak. Savol qarang. Day out plans, ya'ni kunlik rejalar. Breakfast is ordered in the cafe bar from 6:45 to 9:15 a.m. Lunch from reception, dinner to meet in the room. Any difficulties with hotel, see the deputy manager. Choose the correct conclusion. Ya'ni sizga hozir o'qib berdim. Nonushta kafeda soat 6:45 dan 9:15 oralig'ida, demak, zakaz qilinar ekan. Lunch, ya'ni obedga ovqatlaringiz umuman receptionda ekan. Kechki ovqatlaringiz xonada yer ekansiz. Agar mehmonxona bilan qiyinchilik bo'lsa, menejerga uchrashing. Yordamchi menejerga uchrashing, deyapti. Xulosa kerak bizga. Mana butun boshli gapni o'qib, uni xulosalashimiz kerak endi. Variantlarni ko'ramiz. The first meal is ordered within 2 hours. Birinchi ovqat. First meal degani bu breakfast. Ertalabki nonushtangiz. Birinchi ovqat 2 soat ichida zakaz qilinadi. Ko'raylikchi, 9:45, 6:45, 9:15 ichida 2 soat bormi? Yo'q, to'g'ri? 6:45, 9:15, 2 soat yo'q. A variant xato. Xo'p, C'ni ham ko'raylik. The deputy manager is having difficult with hotel. C'da
boyagi menejerimizni o'zi mehmonxona bilan bir qiyinchilikka duch kelyapti. Unaqa gap bizda umuman yo'q. Agar siz qiynalsangiz uchrashing degan gap bor. B variant to'g'ri bo'ladi. In case of inconveniences, address assistant manager. Inconveniences degani noqulayliklar degani. Mabodo qandaydir noqulayliklar bo'lsa, assistant managerga uchrashing deyapti. Xuddi tepadagi deputy manager bilan bir xil narsa. To'g'ri javob B variant bo'ladi. Xo'p, keyingisi demak, Radisson Hotel haqida reading tushdi ustoz deb yozishibdi. Umuman biz readinglarni aytib o'tdik. Bitta oson, bitta o'rtacha va bitta qiyin darajadagi readinglar tushmoqda. Xo'p, yana ko'ramiz hozir qandaydir test bo'lsa agar bizda. Tak, menimcha yo'q. Da, shu yerda tugadi. Do'stlar, mana biz sizlar bilan grammatik savollarni, umuman qanaqa savollar tushayotganligini tahlil qilib boryapmiz. Xudo xohlasa, yana o'quvchilarimizdan turli testlar kelsa, umuman tahlil kommentariyalarda aktiv bo'lsangiz, sizga qanaqa savollar tushganini agar eslab qola olsangiz va bizga ulashsangiz, birgalikda tahlil qilamiz. YouTube'ga a'zo bo'lishni, do'stlaringizni taklif qilishni esingizdan chiqarmang. Bu bizga kuch, motivatsiya beradi. Like bosishni ham unutmang. Xudo xohlasa, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.